Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bu videomizni chiqarishimizdan maqsad bugun shunday holat bo'lib qoldi bir mashinamizda. Endi shu holat tushirib olish imkoniyati bo'lmadi. Bizda taranma bu kran, ya'ni metan kranniki deymiz, balondagi joylashgan kranik. Mashina trubkasi yorilib degan geldi. Şimdi yorilib. Lekin bu kranik ilsak ham ishlamaydi kranik. İşte tamam, davleniyani sal pasaytirib beradi, salgina pasaytiradi, lekin oldindan kranik bo'lib turibdi. Aytacağımız xulosa shuki, balonlarni har vaqtdan tekshirib nazorat qilib turinglar. Trubkasi yorilgani bilan yana ichida passajirlar ham bo'lishi mumkin, yo o'zingiz bo'lib qolishingiz mumkin, yong'in holati chiqib qolishi mumkin. Balonni ilish imkoniyati yo'q. Arzimagan 100 ming so'mlik narsani deb katta falokatlarga kelib uchrash mumkin. Şunu aytacağımız nima deymiz, shu balonlarimizdagi kraniklarni tekshirib olingan. Har holda metan, gaz, bu zapravka joylarini ham tekshirib olingan. Mashina kaputing tagida gaz to'lib turganda stator urganingiz bilan bemalol yonib ketish imkoniyati katta. Hammasi shu holatda. Zapravkaga borganda bilamiz, boshqa vaqt bilish imkoniyati yo'q hozircha. O'zimiz tekshira olmaymiz. Uyda shuni shampun ko'piklari bo'lsa, sektor tekshirib ko'rsangizlar bo'ladi. Обязательно balon kraniki birinchi o'rinda qo'yinglar. Zapravka joyini endi zapravchik har kun bo'lmasam 2-3 kundan ko'radi. Balon kraniki hech kim e'tibor qilmaydi. Barashliklari yo'q ko'pchiligimizda. Shuning uchun gaz holatini o'ta ehtiyot bo'linglar. Video yoqqan bo'lsa bir like bosamiz, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Kanalimizga kerakli foydali videolar chiqarib borishda davom qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kommentariyaga yozinglar, bemalol murojaat qilinglar.